Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz vatandoshlar. Bizlarni kuzatib turgan internet tarmog'idagi jonajon muxlislarimiz, obunachilarimiz, salomatmisiz? Mana bugungi mehmonimiz Surxondaryodan Mo'min aka tashrif buyurganlar. Mana ko'rib turganingizdek, avvalambor Roland YA7 elektron shok asbobi. Bu asbobni bir olaman deb Surxondaryodan necha oydan beri niyat qilib yurgan Mo'min aka. Assalomu alaykum akajon. Yaxshi keldinglarmi, aka? Surxondaryodan qaysi tuman? Muzrobod tumani. Muzrobod tumanida mana Mo'min aka keldilar. Abdulmo'min bo'lish kerak ismingiz, bilasan? O'zi aslida Abdulmo'min bo'lish kerak. Mana akajonim so'rashib qo'yin bir xalq bilan. Assalomu alaykum. Bizni kuzatib turgan barcha obunachilar, barcha mana shu o'zbekistonlik muxlislar. Mana bugun akamizni oldiga keldik, biz ham shu anchadan beri Roland YA7 ni nasib bo'lsa olamiz deb niyat qilgan, mana shu kun Alloh yetishtirgan kun ekan, mana nasib Abdulqodir akani oldiga kelib olishga muyassar bo'lib turibmiz. Abdulmo'min aka, mana Roland YA7 ni olasiz. Nima sababdan, bir qanaqa xususiyatlar, qanaqa imkoniyatlar sizni qiziqtirdi? Abdulmo'min aka, akajon. Bunda asosan simpleylarni yaxshi o'ziga qabul qilishi. Simpleylarni ovozlarini. Simpley ovozlarini o'ziga yaxshi qabul qilishi. Keyin ham kachlari mochligiga udobniyligi, qulayligi. Ha, keyin ham boshqa instrumentga nisbatan tez zagruzka bo'lar ekan. 10 sekundda zagruzka bo'ladi. Shunisi aziz muxlislarim shunday yoqasiz, mana hamdan yoqiladi. 10 sekundda zagruzka va mamki 10 ta knopkasi bor, misol uchun mamki bu usullarni hammasini 10 taning terib qo'ysa bo'ladi bemalol. Introligi mana zaps qilib qo'ysa bo'ladi bemalol. Mana hozir eshitamiz. Abdulmo'minniki qanaqa bir qo'shiqdan eshitamiz hozir. Bir muxlislar uchun bir kuplet, ikki kuplet uzoq. Ustoz san'atkor Mahmud Namozov oy parisdan. Eshitamiz hammamizlar. Chalib beraman qo'limdan kelgancha. Esimda bormi-ku? Tak. Adashmasam do'mbirada chalinadi-da? Do'mbirada. Salomat bo'ling. Abdulmo'min aka, akajon. Endi bu Qirg'oya nimasi bo'ladi? Surxondaryo mana, Surxondaryodan keldi. Shuncha kilometr yo'l bosib keldingiz aka. Bitta qo'shiq, bir kuplet aytib bermasiz, muxlislarimiz xafa bo'lishadi aka. Muxlislarimizni xursand qildingiz degan umiddamiz. Aka, ijodlaringizga omad. Allohim xonadoningizga fayz barakot bersin, xayr bersin. Ishlaringizga Alloh taoladan rivoj so'rab qolamiz. Surxondaryolarni gullatib yaxshi kunlarda xalqimizni, ya'ni yaqin insonlaringizni dilini xushnud qilib yuring aka hamisha. Qalbni xursand qilish ham bu yaxshida. Albatta. Xudo xolisi Alloh rozi bo'lsin aka. Alloh taolo rozi bo'lsin. Salomat bo'lishga majbursiz. Aziz muxlislarimiz, salomat bo'lishga majbursizlar. Ko'rib turganingizdek, Roland YA7 asbobi mana, xudo xolisi. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.